inson qadri bo'lgan yurtda natija bo'ladi. Sizlar eng men uchun qadrli insonlarsizlar. Jonajon vatanimizni 35 yillik bayrami. Tarix uchun 35 yil qisqa muddat, lekin biz uchun juda katta natija. Yangi Toshkentda teatr qurilyapti deb eshitdim. Koshki deb bir dumalab yosharib qolsamda, siz ishlayotganda o'sha yerda xizmat qilsam. Alloh hamma boshlagan ishlaringizga madadkor bo'lsin. Sizga 100 yosh bersin. Sizni ko'kragingizga yulduz taqish menga buyursin. Hurmatli Oliy Bosh Qo'mondoni, bugun siz bizga yangi O'zbekistonning yangi armiyasini yaratib berdingiz. 10 yillik faoliyatingiz davrida diniy ma'rifiy sohada juda ko'p islohotlarni amalga oshirdingiz.